Biz mana yomg'irlarda vlogimizni boshladik. Mana shunaqa ahvoldaman. Mana shu bo'ldi. Biza man nima deb eshitdim aytaymi borku. 1700 ming yo'qotamizku baribir 15 ming bo'ladiku. Nega ketgan Yandexga ketaylik deb tushundim. Yonib ketyapsizlar lekin. Qatga? Пешком, milliy bog'cha пешком, давай. Qaranglar. Давай. Bu bola bilan Abdulloh havo ob-havo bilan hazillashgan biz boramiz. Jigar telefon. Пешком boradiganlar yo'q. Milliy bog'gacha metroda. Videoni boshiga qo'yib yuborasiz. Ha. Haligi Qarang, hozir ikkimiz tursak, qaysi birimiz reketga chiqadi deb o'ylaysiz? men chiqaman. Man qo'shiq aytib berganlarim foydasi yo'q. Qachon qo'shiq aytdingiz? Qarang, qarang, nechta qo'shiq Mana bola sal ko'rindi. Videoga yapsizlar. Ha, mayli. Mana yerda ochiq bo'ladi. Har doimgidek ting bilan Kitob boshlaydi. o'qiydi, birodarlar. Qanaqa kitob? Garri Potter. Erta kitob o'qiymizmi? Erta kitob. Siz qachon uyingizni ochdingiz? Qachon uyingizni ochdingiz? Bu dunyo Abdullohdan ham, Nurullohdan ham qoladi. Bu dunyo tandan, mandan qoladi. Bu yo'l sizdan ham, mandan ham oldin bo'lgan. Sizdan ham, mandan ham keyin qolgan. Ishchi ishlash kerak. Bormi ishlaymiz? Ketding mahalla, man ko'ndirdim. Shoninglar shunaqa qorong'i ko'rinyapti. Biz ko'rinmasak ham mayli, Bu tovushimiz yerda mana bu yerda pauza qilingda, keyin u yorug' bo'lgandan keyin oching. Безумно можно быть первым. Yondi. Ting, mana har doimgidek biz bugun kursdoshlar bilan kezishga ketyapmiz milliy boqqa. Mana shu yerdan pastga tushib boramiz. Mana shu bola bugun Hozir boraman. Bitta Beagle emas, bo'ldi. Bitta o'qda, tamom. Shunday, qayta karillamaydi. Bitta o'qda joying jannat nima? Karillaganda qulog'i sinsin. Men olaman. Qolyapti, men olaman. Videoga olasizmi dedi. Oladida dedik. Hozir metroga kiraverishda katib turamiz, такой o'tib ketgandan keyin davom etamiz. Bizda mana uchta bola bitta odamdan o'tyapti. Ha, ana bola qolib ketdi. Biz milliy bog'ga ketyapmiz. Katta beraylik. Nima qildilaring? Nimalar qilyapsizlar? Mana tushib olay. Mana shu bola orqasidan tabii. Короче, mana bu ovqatni qaranglar, mana shu cho'tka ekan. Mana bu hayot mana. Mana shunaqa ovqat qilib yashasanglar, mana shu zo'r bo'ladi. Hayot tushib qoldi. Ovqat tushyapti. Like bosamiz endi. Meni rekomendatsiyamni ko'ramiz. Mushukcha. Hey, that's pretty good. Bilmayman. Garri Potter tushib yotdi. Harry Potter. O, rekomendatsiyam yaxshi bo'lib qoldi. Voy, universitetga shunday kirsam. Tars etib mashinasi. Biz qani? Hozir Abdulloh rekomendatsiyasini ko'ramiz. Bir iflos bo'lgan bo'lamiz. Qani, qani? Videolarga kiring. Ana rekomendatsiya. Ya, man bitga. Ha, mana shu mana Kirgan ko'rgil emas. Va internet ishlamayapti manda. Bu yoqqa emas, ana videoga kirdik biz. Ha, yo'q. Birinchi chiqqan video. Mana, nima bu? Ko'taring yana. Ana, yana, yana. Ha, bo'laveradi. Qani? Rekomendatsiya. Yana darishi. Mana. Normal, atak bu normal mana. Man bola faqat kiyim bo'yapti, lekin boshqa narsa ochsam o'tib. Manda faqat kiyim bor. Bu boshqa narsa bu. Atak Ronaldo muxlisligi o'sha odam bilinadi, hamma joy Ronaldo bo'yapti. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Da. O'sha bilan Ronaldo o'zi. Da. Bilgan biladi, o'ziga olgan o'sha. Bu dunyo Ronaldodan ham, o'g'lidan ham qoladi. O'g'lidan ham. Sani bolam ana. Men oldinga ovozim eshitilmagan esitadi. Kesib tashlasa hozir. Ha, faqat eshitdik qolib beradi. It bit. Короче, man anani "Атака титанов" tugatdim. Animeni полный tugatdingizmi? Bir haftada. Ano. Bir oyda One Piece tugatdim degandek bo'ldingiz sizlar. Yo'q, Bir oyda emas, bir haftada даже. Bir haftada tugatdingizmi? Endi ishingiz yo'q, yotib olib ko'rgansiz, to'g'rimi? Eng yomon ko'rgan personajim Kagura. Startaga. Так, biz qaysi tarafga ketamiz, aka? Adashtirmay qo'ydim, qayerga ketamiz, aka? Yo'q, edi, o'ng Abdulaziz turibdi. Manimcha hozir ketadi u. Ulgursak kerak yoniga. Mana hamma bolalar. Chiqamizmi, ulguramizmi? Chiqa olamizmi ishqilib? Ko'rar ekanman. Ko'ringlar. Man metroda qolib ketib qoldim, bular o'tirib kutishdi. Va hozir yetib keldim. Endi ketyapmiz, yo'lda davom ettiramiz. Так. U kadr ololmay qoldim. Endi ololganimda qo'yardim. Metroda qolib ketganimda kadri. Man metroga kirib olaman deb o'yladim, chunki shu sababdan kadr olish to'xtatildi. Videoni to'xtatganimdan keyin qarasam kirib olmayapman. Qolib ketdim. Lekin to'g'rimi? Nima? Qolib ketganimmi deyman. Yomon qoldim ekan. Aka, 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 aka. Bitta eshik qo'lingizga qisib qoldim. Eshik yopib yubordi. Man ikkita qo'limni kiraman deb qilsam, Mana yopib yubordi. siz yo'q, qolib ketdingiz, mana shu ketdi, mana unga gap ketib qoldi. Qadringiz yetmagan joyda soyangizni ham ko'rsatdingiz. Доля воровская, как и людская. Безумно можно быть первым. Qaytadan aytavering. Qadringiz yo'q joyda soyangizni ham ko'rsatdi. Ай, доля воровская, как и людская. Shu joyga bitta ashula bor, ana shu. Topsam borib qo'yaman lekin. Bitta ashula bor. Eskitdan такой, mana shunaqa цитадель ga qo'yiladigan ashula edi u. Eskitdan. Такой auflug ketdilar. Ha, o'shanga. Eskitdan. Hozir bitta ish qilaylik. Mana hammasi o'tirishibdi. Kevoldu. Put bermayman. Bizga bitta bitta yondi mana. Voy voy. Ha, endi balandroq. Kimda Steam muammo bor? Tikka kirsin ish qilib. Tikka kirsin. Steamga. Update beradi menga hozir. Kompaniyaga. Man joylashdik. И o'yindan keyin davom ettiraman videoni. Hozircha pauza. Xo'sh, o'rtoqlar, mana man joyimga kelib olib, endi oxiri hamma o'yindan keyin tarqal-tarqal bo'lib uyga ketdi. Ketadiganlar uyga ketdi, ketmaydiganlar shu yerda mana man ko'rib turganlaringdek, man shu yerdaman, ishdaman. Maktab ishlarim bor edi, universitet ishlari bor edi. Qiladigan narsalarimni qilib olib, keyin ketaman yoki shu yerda yotib qolib, ertalab o'qishga shu yerdan ketaman. Shu hammasi bugungi bo'lgan вообще umuman qiziqroq narsalar, bugun bo'lgan narsa shu bo'ldi. Shu bilan keyingi videolarda har doimgidek ko'rishguncha ko'rishib qolinglar va sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mohamed Abdul! Yes, I am!